Ya, assalomu alaykum, Akmal aka. Oo, assalomu alaykum. Hormang, aka. Charchamayapsizmi? Qayoliga yo'q ketdi desam, mana buyoqqa bosdi zo'monlarni. Nima yangiliklar? Gapiring, aka. Hozir mijozlarimiz uchun katta aksiyalarni boshlab oldik, faqat ulgurib qolish kerak. Yozda poylab o'tirish kerak emas, yozda bunaqa narx-navolar bo'lmaydi. Xo'p. Eronni eng качественный si 5 yil garantiya beradigan mahsulotlarimiz. Koreyaniki, Koreyaniki. Mana buni bitta ko'rsating. Mana buni bitta ko'rsating. Mana bu rangini ko'ryapsizmi? Сочный ligini. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana qarang. Monofilament леска dan tayyorlangan. Yevropa, Dubay ishlatadi bu narsani. Ko'ryapsizmi? Mana tep. Mana tep. Ranglarni ko'ryapsizmi? Qanaqa rang kerak sizga? Ko'ryapsizmi? Mana bunaqa katalogimiz bor mijozlarimiz uchun. Qo'llariga berib qo'yamiz, o'zligi tanlab, sifatini ko'rib olishadi. Ranglarini ko'rdinglar. Buni hamma foizlardan bor. 55, 65, 75, 85, 90, 95 gacha bor. Bizani asosiy фишка miz buni grammini og'irligida. Bu mahsulotlarni FZ Group bilan O'rta Osiyo bo'yicha эксклюзивный kontrakti bor. Bizga aloqaga chiqishga har doimgidek pastda nomerlar qoldiramiz, adreslar qoldiramiz. 24 7 bemalol aloqaga chiqaverasizlar.